Muhammad, ko'p telefon o'ynasang ko'zing tegi qorayib ketadi. Yo'q. Yo'qmi? Voy, qarani, ko'zing tegi qorayibdi. Bundoq qilgin. Voy, qani mana bu ham. Yomon qorayib ketibdi. Oynaga qarachi. Oynaga qarachi, ko'zing qaragin. Ana oriydi qildim-ku senga. Qara endi oynaga. Qorayib ketibdi ana. Ana endi sen doktorga olib boramiz. Men senga aytdim o'ynamagin telefon deb. Yana o'ynaysanmi? A? O'ynamayman. Bo'pti. Lifehack.